Tashlayman hozir, ey. Nimaga qilmagan? Ne, uch kishi Qoqib tashlayman, bitta o'zim. Нормальный muomala qilganda qisib turgan. Adashmasam, siz bilan gaplashdim, a? Ha? Bloger. G deyinchi. G'G. G. G'G. Жвачка ni tashlang, G deysiz, aka. Ismingiz nima o'zi? Timur. Maniki Mis. Miss Timurda. Yo'q, Miss Timur emas, Mis, alyumin. Zo'r. Ismim Mis. Okey, yaqin kelmang, bo'pti, hop, yaqin kelmang. Ismim Mis, laqabim alyumin. O'zi aka sal kibr ekanda, u kami qoravoy bilan sumur. Asabimni buzib yubordi. Bordim, to'g'ri gapirdim. Nimaga Aka, bordingiz ularni yoniga? Shogird bo'lib, men bloger bo'lmoqchi. Siz adashmasam qobiliyatingiz bor deb eshitdim. O'sirib ucharkansiz osmonga. O'sirib uchar ekanman. Yo'q, lekin unaqa qobiliyat yo'q, aka. O'zi kimsiz? Men ham blogerman, aka. Vo! O'zi o'rtanglar ne ochildi? Ne keldingiz o'zi, aka? Kami qoravoydan alamim olish uchun sizlarning yoningizga keldi. Bloger bo'lib ketib, anularga sik ketaman. Kimlarga? Anularga, kami qoravoyga. Qarang, bundoq qilaylik, men vaqtdan ketyapti, sal серьёзно gaplashamiz, bo'ladimi? Bo'ladi, Sal qarang. jiddiylashamiz. Ha, mani o'zi temam jiddiy. Короче, aka, menga shunaqangi o'rgatingki, kami qoravoy mani urgani uchun men yuguraman-ku uni oldiga. Yugurgan vaqtim akrobat otib siyib tepib o'tib keting. Urdimi sizni? Ne urdi? Aytyapman-u aka, men yaxshi niyatda bordim. Просто kami chorniyni o'zbekchasi kami qoravoy bo'ladimi? Bo'ladimi? Xo'p, mendan ne so'raysiz, Ya, aka? o'shaning uchun urdi-da, kami qoravoy deganimga urdi. Ha. Nima maqsadda keluvding? Nima deyapsan hozir? Sallami? Sallami? Poponi sallami? Bilaman, нежный san. Qo'y, kerak emas. Qoqib tashlayman hozir, ey. Nimaga qilmagan? Ne, uch kishi Qoqib tashlayman, bitta o'zim. Kulib siyib tashlayman. Aka, bu tushunmayapti. Siz qora ekansiz, qoralar yaxshi tushunadi bu narsani. Qaysi ashulachini yaxshi ko'rasiz? Anu- Aka? Sherali Jo'rayev. Bitta tashlaysiz. G'illamasa-da bor-u, mana bu qora yaxshi tushunar ekan. Qora voy. Yana bunda 8lik konsert siluetli effektlari bor. Bitta siluet variantini eshitib ko'ring aka. Bitta. Bo'ldimi, ketadimi hozir? Yana bunda Instagram, TikTok, Facebook bormi? Bor. Bormi? O'shanda любой videolar MP3 Ber gacha telefonimni. chiqarsangiz bo'ladi. Eng muhimi Hop, ber besplatно. telefonimni qop. Buni nomi Sovet Instabot. Telefonimni